Farg'onada 2022 yil davomida qancha aholi kadastr hujjati rasmiylashtirilgan? Kadastr pasportini shakllantirish bo'yicha 72854 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lsa, mana shundan 53277 ijobiy hal etilganligi bu bizi ancha yutug'imiz. Yer va kadastr nazorati ham muhim masala. Negaki noqonuniy holatlarni oldini olish soha vakillarining vazifasi. Yer va kadastr nazorati yo'nalishi bo'yicha gapiradigan bo'lsak, mana 22 yil 21 dekabr kun holatiga 1050 ta, ya'ni 214 gektar yer maydon o'z boshimcha egallab olish holatlari aniqlandi. Yer qonunchilik holatlari sodir etilgan shaxslarga nisbatan mana 389 tasiga, ya'ni 83 gektar maydonda shunday holat yo'qligi bartaraf etilib joyga qo'ydirishga biz sohani xodimlari erishdi. Shu va bu kabi ma'lumotlarni Farg'ona viloyatidagi kadastr sohasining 2022 yil sarhisobidan oldik. Kadastr agentligi Farg'ona viloyati boshqarmasi boshlig'i amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumotlarni aytib o'tdi. Kelgusi yilda amalga oshirilajak ishlar ham anchagina. Bu borada esa aniq rejalar belgilab olindi.